Men namoz o'qishni yaqinda boshladim. To'satdan bir jamoa ichida imomlik qilishga to'g'ri kelib qoldi. Ko'pchilikka bosh bo'lib, imomlik qilish shartlari haqida gapirib bersangiz. Albatta, jamoa bo'lib namoz o'qiganda o'sha namoz o'qiyotgan kishilarning ichidan eng ilmli kishi imom bo'ladi. Agar ilm borasida teng kelib qolsalar, qiroati eng yaxshi inson imomlik qiladi va undan keyin boshqa sifatlarini solishtirishga o'tiladi. Shuning uchun namoz o'qishni yangi boshlagan odam imomchilikka o'tishga shoshilmasligi kerak. Balki o'zini namoz o'qishni yangi boshlayotganligini ochig'ini aytib, boshqa o'zlaridan ko'ra biladigarroq kishini o'tishini lozimligini eslatsa birodarlariga yaxshi bo'ladi. Afsuski, hozirgi kunda mana shu ma'noda masjidlarda ham juda ixtiloflar ko'p. Ba'zi bir kishilar imomchilik qilishga ishqiboz bo'ladilar. Buni o'zlari uchun boshqalardan ustunlik, obro' vositasi deb o'ylaydilar. Lekin imomchilik katta mas'uliyat, majburiyat ekanligi, o'zi bilan birga uning ortidan namoz o'qiyotgan kishilarning ibodatini ham to'g'ri bo'lishini ta'minlash omonat ekanligini unutishib qo'yishadi. Paron jamoatga imom bo'ldim, buncha odam ortimdan namoz o'qidi degan ma'nodagi faxr bilan eslanadigan tushunchalar xayoliga keladi-yu, lekin Allohning oldidagi mas'uliyat, o'sha o'zi bilan uning ortidan namoz o'qigan kishilarning namozini, demak, to'g'ri bo'lishi majburiyati kabi ulug' narsalar eslaridan chiqib qoladi. Shuning uchun namoz o'qishga layoqatli odam, biladigan odam, namozni o'qish davomida mabodo ba'zi bir xatolar yuzaga chiqib qolsa, uni tuzatib keta oladigan darajadagi kishilar namozga o'tishlari kerak. Yana takror aytamiz, namozni jamoa bo'lib o'qish niyatida turgan kishilarning ichidan eng shar'iy ilmlarni yaxshi biluvchisi, xususan namozga oid, namozga bog'liq ilmlarni yaxshi biluvchi kishi namozga o'tishi kerak. Ana shuning uchun bu narsalarni yaxshi o'rganib, bilib borishimiz lozim bo'ladi. Imom bo'lgan odam g'oyat katta bir mas'uliyatda bo'ladi.